Mevatash kuzatuvchilari, mana asallarim. Marhamat, malinaga, anorga, golubika, kokoslar kimga kerak bo'lsa, tashrif buyuringlar va sovchi kutadigan dasturxon mevalari hammasi Mevatashda. Hammasi bilan tanishtirib o'taman, qaranglar. Kimga qaysi mevalar kerak bo'lsa, malinalar ham bor, marhamat, greypfrutlar, mangolar va ежевикаlar ham bor. Marhamat. Marakuya mahsulotlari, mangostinlar va ko'k uzumlarni qaranglar mana. Uzumlarni ko'm-ko'klari shu yerda. Ananaslarni zo'r shu yerda. Ular 25 ming, nargisi, bunisi 45 ming. Marhamat. Slivani qaranglar chiroyliligini.